Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Sizlar bilan TQ O'zbekiston. Bugun TQ A11 modelimizni распаковка qilamiz. Bu TQ A11 modelimiz 3800 Kelvinda заводской farani rangi bilan bir xil sariq yonadigan biled hisoblanadi. Bu biletimizni ichidan mana birinchi bo'lib гарантийный talonlari chiqadi. Undan keyin fara uchun qotiriladigan крепления lari va modulimizni o'zi. Modulimiz 3 dyumli ikkita chipli biled modul hisoblanadi. Заводской farani rangi bilan bir xil sariq yon beradi. ГАИ akalarimiz to'g'ri o'rnatilsa, hech qanaqa muammo qilmaydi. To'g'ridan kelayotgan mashinani ko'ziga hech qanaqasiga tushmaydi bu mahsulotimiz. Mana yoqib ranglarni ko'rsatib berishimiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Bu mahsulotimizga 12 oy, 1 yil davomida kafolat beramiz. Mana ko'rishinglar mumkin. Sariq yonadi. Кулер larni ishlashini ko'rishinglar mumkin. Juda ham мощный кулер lar bilan jihozlangan. TQni tanlasanglar, adashmaysizlar.